Mani videomda qatnashib, millionlarni yutib olishni xohlasanglar, bu videoni oxirigacha ko'ringlar. Darknet, pauza va uyqu challengelarimizni ko'rgan bo'lsanglar kerak. Endi esa navbatdagi masshtabli videomizni Anhor parkida suratga olmoqchimiz. Chunki Anhor parki bu yili 10 yoshga to'ladi va bizning yangi videomizga qatnashmoqchi bo'lgan odamlarga uchtagina shartimiz bor. Birinchisi, hoziroq mana shu videoga like bosing. Ikkinchisi, mana shu videoni hamma yaqin do'stiga jo'natib qo'ying va uchinchi sharti, 8 va 9 avgustda bo'lib o'tadigan Anhor parkini katta tadbirga kelib, 100 dan ortiq muzqaymoqlarni tatib ko'ringlar. Chunki Anhor parkida 8 va 9 avgust kunlari katta bayram va muzqaymoq parti bo'lib o'tadi. Va bu yerda Munisa Rizayeva, Shahriyor va Benom guruhi o'z qo'shiqlarini sizlar uchun aytishadi. Va endi esa eng muhim joyi, 8 avgust 19:00 da men ham sahnaga chiqaman va obunachilarim hammasini yig'ib, o'sha yerda ular bilan interaktiv o'yin o'tkazaman. Va aytgancha, sizlar yaqinroqki, o't nafaqat man, balkim Komol Qahhorov ham bizlar bilan birga bo'ladilar. O'sha kuni sahnani birgalikda yondiramiz, sizlarga tayyorlab qo'ygan sovg'alarimiz ham bor. Va eng qizig'i, mana shu tadbirga kelgan odamlarning ichidan o'zimni yangi YouTube videomga qatnashadigan ishtirokchilardan tanlab olaman. Va bundan keyin esa Anhor parkini 10 yilligiga mo'ljallangan multfilmni ham bemalol ko'rishingiz mumkin. Xullas, yaqinda bo'lib o'tgan fan встреча ga kelolmagan obunachilarim uchun bu zo'r imkoniyat. 8 avgust 19:00 da hamma obunachilarimni kutaman. Yana bir marta Anhor parkiga yig'ilib, bitta Omonxonni aktivini ko'rsatib qo'yaylik.